Web dasturchi sifatida ishlashimiz uchun bizga birinchi o'rinda nimalar kerak? Albatta kompyuter. Kompyuter parametrlari qanday bo'lishi kerak? Parametri oddiy ofisli kompyuter ham bo'laveradi. Sababini darslar davomida birma-bir ko'rganda tushunib olasiz. Va o'zingizda birinchi o'rinda yana qiziqish. Kompyuterni yoqishingiz bilan, menimcha kompyuterni yoqish tugmasini bemalol topib olasizlar. Yoqishingiz bilan operatsion tizim ishga tushadi va рабочий stol, mana ishchi oynamiz ochiladi. Xohlasangiz mana shu Windows operatsion tizimida ishlaymiz. Windows operatsion tizimini o'zini provodnik Explorer dasturi bor. Mana shu Explorer dasturida ishlang. Xohlasangiz Total Commander'da ishlang. Qaysi biri sizga qulay bo'lsa, lekin Total Commander'da ishlashni tavsiya qilaman. Bizga foydalanishga qulay, qobiq dastur sifatida. Buni installyatorni tashlab qo'yaman. O'rnatish oson. Shunchaki exe fayl ishga tushirib, dali tugmasi bosib ketilaveradi. Va undan keyin Total Commander'da o'rnatib olganingizdan keyin bizga qanaqa dasturiy vositalar kerak bo'ladi. Gaplashishdan oldin ozgina mana shu dasturlash bo'yicha yoki bo'lmasa veb saytlarni ishlab chiqish bo'yicha tushunchaga ega bo'lamiz. Veb saytlar bu ishga hech qanday holatda yangilik emas. Bunday holatda veb saytlar foydalanib kelamiz. Kundalik o'qishimizda qaysi veb sayt ishlatyapmiz? Qaysi? Xemis ishlatyapsizlar. Hozir Xemis veb saytini ishlatyapsiz. Bundan tashqari qanaqa veb saytlarni qo'llaysiz? O'zlang mustaqil ishlaydigan. Yana qanaqa veb saytlarga kirasizlar? Kinolar veb sayti bor. Yangiliklar bor. Yana qanaqa veb saytlar? Bor. Messenjerlar bor, Telegramga kirasizlarmi? Bu saytlar dastlab ular veb sayt ko'rinishida hosil qilingan. Ya'ni veb saytlarda ham turli turkumi bor ekan. Hemislar serial tizimlar deyiladi. Ya'ni bitta ma'lumotlarni boshqarish, hisobotlar chiqarish orqali aytib o'tdilarki, kinolar, bu narsalarni media portallar deyiladi. Yangiliklar va hokazolar blog saytlar deyiladi. Blog holatda hosil qilinadi. Va har qanday veb sayt bilan ishlayotgan paytingizda siz qurilma bilan kirasiz va shu yerda klient server texnologiyasini qo'llaysiz. Siz klientsiz, ya'ni foydalanuvchi. Foydalanuvchi sifatida kompyuterda yoki naydan kirasiz, telefondan kirasiz. Mana shu klient tarafdan foydalanasiz. Va veb saytda manzilni ko'rsatasiz. Mana shu veb saytga kirish uchun qanaqa dastur ishlatamiz? Telefonda internetga kirish uchun Google ishlatasiz. Google emas, Google Chrome dasturini ishlatasiz. Va bu narsani brauzer deyiladi. Brauzerlar veb saytlarni bizga ochib berish uchun xizmat qiladi. Yoki bo'lmasa, buni biroz ichkariroq kiradigan bo'lsak, bu mana shu klient server texnologiyasida klient va server o'rtasida aloqani hosil qiladi. Klient mijozi yoki foydalanuvchi sifatida siz bo'lsangiz, endi server kim? Server bitta alohida kompyuter. Veb saytda barcha fayllar, ma'lumotlari serverga joylashtiriladi. Masalan, avvalda kartonligimizda server bor edi, mana shu xemisimiz shunda turadi. Xat etgan katta ehtimol shunday turgan bo'lsa kerak. Agar server yo'q bo'lsa, o'sha tarmoqqa qo'yadi. Bu narsalarda keyinchalik domen hosting degan xizmatlar bor. Bunda o'sha o'zingiz veb saytlarni sotib olasiz, qanchadir joylarga sotib olasiz va hokazo. Ana shu server deganimizdan o'zi aslida super kompyuter. Juda katta xotiraga ega bo'lgan, katta operativga ega bo'lgan kompyuter. Fayllarga joylanadi, siz brauzer tarafdan manzilga yozganingizda ma'lum bir scroll bilan bu yerdan ma'lumot topiladi. Va buning uchun bizga qaysi dastur kerak ekan? Brauzer dasturlar kerak bo'ladi. Qanaqa brauzerlar bor? Google Chrome, ya'ni Firefox bor, ya'ni telefonda qanaqa ishlatgansizlar kompyuterdan? Android telefonlarda nima bor? O'zini standart brauzerni ko'rganmisizlar? Nima deyiladi? Internet deyiladi. Bundan tashqari Yandex bor. Avvallari Opera ishlatilardi, nisbatan ancha qo'llanilgan bo'ldi. Windows operatsion tizimi o'zida bor.
Internet Explorer'da bu so'nggi yillarda yangilari Microsoft Edge bo'lgan. Bundan tashqari yana bir qancha brauzerlar. Hamma brauzerlarning vazifasi klient so'ragan so'rov bo'yicha serverdan ma'lumotni olib berish. Ya'ni klient server texnologiyasini qo'llash. Bu oddiy jarayon. Ko'rganimizda to'g'ridan-to'g'ri shunchaki saytga kirganimizda kerakli ma'lumotlarni shakllantirib biz hozircha shunday ekan deb qaraymiz. Lekin JavaScript darslari tugab, undan keyin backend bilan ishlashni boshlaganimizda o'shanda chuqurroq tahlil qilishni boshlaymiz. Qanday ketyapti so'rovlar, qanday ma'lumotlar olinyapti va hokazo. Endi mana shu veb-saytlarni brauzerlar tarafidan ochayotganimizda ularni alohida veb sahifalar sifatida ochadi. Veb sahifalar to'plami veb saytni tashkil qiladi. Veb sahifalarimiz oddiy matnli fayl sifatida shakllantiriladi. Fayllarga ham turi bor. Masalan, audio fayllar bilan turlari bor. Eng ko'p qanaqa audio fayl eshitamiz? MP3 fayl eshitamiz. Va bu qancha audio fayllar bor. Bu fayllarning turi uni kengaytmasi orqali belgilanadi. Masalan, video fayllar. Qanaqa video fayllar ishlatamiz? MP4 bor, AVI bor, DivX bor va hokazo. Qanchani sanashimiz mumkin. Har bir fayl ma'lum bir kengaytmasi asosida turkumlarga ajratib olish mumkin. Bulardan ma'lum bir shifrovkalar, keshlash va hokazo amallar bajariladi va uni ana shunday fayl sifatida shakllantirib beradi. Bundan tashqari matnli fayllar bor. Oddiy shunchaki belgilar ketma-ketligidan tashkil topgan fayl. Shunchaki yozuvlar bo'ladi, yoki belgilar bo'ladi. Shular to'plami oddiy fayl sifatida shakllanadi. Mana shu veb sahifalarimiz oddiy matnli fayl hisoblanadi. Veb sahifalar to'plami aytib o'tdik, veb saytni hosil qiladi. O'zi brauzer bizga veb sahifani ochib beradi. Va veb sahifalar HTML, hozirgi kunda HTML kengaytma bo'ladi. Endi mana shu veb sahifa yoki veb saytlarni yaratishda biz avvallari ikkita turkumga bo'lib oladi. Hozir bo'lsa buni ikkita turda, uchta turga ham ajratib olishimiz mumkin. Avvallari front-end va back-end deyiladi. Hozir front-end, back-end, database plus bunga ravishda API interface degan tushuncha bor. To'rtta narsaga bo'lib olishimiz mumkin. Front-end nima, back-end nima, API interface va database nima. Veb sahifalarni shakllantirayotganimizda uni ko'rinishi, tuzilishi, tarkibidagi elementlari, qanday holatda elementlarni joylashuvi, ulardagi mavjud ranglar, rasmlar, turli xil barcha ma'lumotlarning hammasi front-end, ya'ni siz ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin bo'lgan narsalar, veb sahifalar, brauzerda ko'rayotgan hamma narsa front-endda shakllantiriladi. Va mana shu ko'ryapti turgan ma'lumotlaringiz veb sahifani ichida nimalar bo'lishi mumkin? Sanaymiz. Oddiy yozib ko'rganimizda veb sahifada matnlar bo'ladi. Rasmlar bo'ladi. Yana nimalar bo'ladi? Videolar bo'ladi, jadvallar bo'ladi. Bundan tashqari ro'yxat degan tushunchalar bor. Ularda darslar davomida ko'rib boramiz. Mana shularning hammasini front-end yordamida jamlab hosil qilib, foydalanuvchiga qulay ko'rinishda. Qulay ko'rinishda deganimiz nima? Ya'ni o'sha sahifani ko'rib, o'ziga yetarli darajada ma'lumotni imkon darajasida oson olishni ta'minlashda o'z vazifasi front-end sifatida keladi. Endi mana shu front-endda o'zida ham qancha dasturlash yoki bo'lmasa ma'lum bir tillarda to'plami sifatida qaraladi. Bular HTML, CSS va JavaScript. Bular bilan front-enddan boshlaymiz. Bundan keyingisi back-end deyapmiz. Back-end mana shu veb sahifamizning tarkibidagi ma'lumotlarni dinamikligini ta'minlab beradi. Dinamiklik degani nima? Bu ma'lumotlar ma'lum bir vaqt davomida o'zgarishini shakllantirish. Masalan, Hemsga kiryapsizlar, oddiy sahifa. Yaqinda nima topshirdilar? Oraliq topshirdilar. Birinchi kurslar oraliq nazoratlar topshirib bo'lganlaridan keyin o'qituvchi nima qildi? Baho qo'yib chiqdi. Ana shu narsa dinamik. Boshida sizning bahoyingiz 0 edi. Undan keyin nima bo'ldi? Bahoy oraliq nazorat shakllandi. Masalan, o'tgan yili birinchi kurslar Hems tizimida mavjudmi? Hozirgi Hems tizimida. Ular yil sentyabrdan Hems tizimiga kiritilish boshladi. Lekin hali ham o'sha tizim. Mana shu ma'lumotlarning kiritilishi mana shu dinamiklik hisoblanadi.
Bu tizim shunchaki ana shu qayerdadir turgan ma'lumotni sizga olib kelib ko'rsatib beradi. Va bu narsani backend yordamida shakllantiradi. Backend ya'ni mana shu veb sahifamizni tarkibidagi foydalanuvchining barcha ma'lumotlarini, sahifani tarkibidagi sozlashdagi va hokazo barcha ma'lumotlarni o'zida jamlab turib, uni foydalanuvchi so'rovi asosida veb sahifa sifatida shakllantirib qaytarib beradigan tushuncha. Frontend backenddan ma'lumot olib turib frontend shakllanadi. Ayrim saytlar bor, faqatgina frontend bo'ladi. Bu o'zgarmaydigan sahifalar hisoblanadi. Hech qanday holatda o'zgarmaydi. O'zgartirish uchun yana dastur tuzish kerak, yana frontend shakllantirish kerak. Veb saytni yaratib, buyurtma berib, mana bu veb saytimni yaratib berdi. Anaqadir saytda berdi. Siz dastur sifatida uni yaratganingizdan keyin uni boshqarib to'liq unga o'tish kerak. Siz bilan bo'ldi. Qandaydir yangi u yerga qo'shimcha imkoniyatlar qo'shish kerak bo'lsa sizga aloqaga chiqadi. Va bu narsani backend ta'minlaydi. Agar shunchaki frontendda bo'ladigan bo'lsa, u ana shu sayt qanday o'shandagicha qolib ketadi. Siz nima bergan bo'lsangiz, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Ana shunday shu sahifani tarkibida nima shakllangan bo'lsa, ana shundaycha bo'ladi. Backend ya'ni sahifalarimizda yoki saytimizda dinamikligini ta'minlaydi ekan. Uchinchisi database dedik. Bu narsa ma'lumotlar ombori yoki ma'lumotlar bazasi bilan ishlash. O'zi aslida ma'lumotlar bazasi backend ichida. Ba'zi ma'lumotlar mana shuni ichida joylashgan bo'ladi. Backend mana shu ma'lumotlar bazasida olib keladi. Nimaga buni o'zi alohida tushuncha bo'lib shakllangan? Veb saytlarda yaratyapti turgan paytimizda ko'rinishni ma'lum bir ma'noda hosil qilib, yana bunun ichidagi keladigan ma'lumotlar. Mana shu ma'lumotlar shu darajada ko'payib ketyapti. Oldin oddiy bloklar yoki media portallar bo'lardi. Endi hozirgi kunda bo'lsa CRM tizimlar shu darajada keng qo'llanilyapti veb saytlarda. Mana shu oddiy Temis tizim. Temis ichida qancha ma'lumot bor bo'lsa hisob ko'ring. Bu sizga faqatgina oddiy fan ma'lumotlarni yuklash va hokazo bo'lib ko'ringan taqdirda ham juda katta tizim bor. Vazirlik miqyosidan boshlanib turib, undan keyin vazirlikdan keyin universitetlardan keyin fakultetlar, kafedralar, o'quv bo'limlari, qo'shimcha bo'limlar va hokazolardan o'tgandan keyin ana endi talaba joyiga kelganda guruhlar, talabaga oid bo'lgan fanlarni boshqarish bu juda katta tizim va juda katta axborotlar to'plami bo'ladi. Bu axborotlarni o'zaro to'g'ri qo'llash, to'g'ri foydalanish uchun endi shunchaki oddiy ma'lumotlar omborini hosil qilish emas, kerakli dasturimiz uchun yaratyapti turgan tizimimiz uchun to'g'ri holatdagi ma'lumotlar omborini hosil qilish talab etilyapti. Chunki qanchalik ma'lumotlar omborimiz to'g'ri tuzilsa, backend bilan ishlash shunchalik qulay bo'ladi. Va yana bitta narsa, veb saytlar albatta yaratilgandan keyin orqasidan buni mobil versiyalari ishlab chiqariladi. Temisda mobil versiyasi bormi talabalar uchun? Versiyalari telefonda ham Temischa o'zi alohida programma. O'tirib olib noldan u yaratib chiqmagan. Mavjud ma'lumotlar omboridan API degan narsa bor. Mana shu API yordamida ma'lumotlarni olib turib, bu yerda shakllantirib hosil qilib beradi. Bu bo'yicha endi u backenddan keyin API interfeyslar bilan ishlash bo'yicha tushunchalar bor. Gaplashib chiqamiz. JavaScript hozir to'xtalamiz. Oxirgi darslarda va boya aytib o'tdik, 3 ta narsaga qo'shimcha tarzda API interfeys. API interfeys nima? API interfeys mana shu saytlarimizda dinamikligi bilan birgalikda interaktivlik degan tushuncha bor. Interaktivlikni ta'minlaydi. Bu aytilayotgan tushunchalar hozircha nazariy ma'lumotlar. Darslar davomida ko'rib o'rganiladi. Bu narsalarni sekin-sekin shakllantirib boramiz. Veb sahifalarimiz demak tayyorlanayotgan paytda biz hozircha endi 4 ta sanab o'tgan bo'lsak ham, ikkita qism frontend va backend qism sifatida shug'ullanamiz. Full stack dasturchi yoki bo'lmasa web developer degan tushunchalar bor. Full stackga web developer. Web developer yoki bo'lmasa web dasturchi to'liq umumiy tushuncha. Full stack bo'lsa shundan ma'lum bir ma'noda ajralib chiqqan. Web developer deganimizda frontendda ham, backendda ham, databaseda ham to'liq ma'lum bir yo'nalishda ishlaydi. Full stack ishchi. Hozirgi kunlarda turli xil stacklar chiqdi. Buning sababi JavaScript rivojlanishi. JavaScript dasturlashtirish imkoniyatlari Node.js degan kutubxonani yoki bo'lmasa JavaScript muhitida shakllanishi bilan birgalikda rivojlandi. Node.jsda yaratilishi bilan.
Node.js shu darajada imkoniyatlar beradiki, JavaScriptda juda ham ko'plab frameworklar va kutubxonalarni yaratishdi. Sizlar bilan darslarimizni oxirida backendga o'tganimizdan keyin o'zlaringiz tanlaysizlar. React yoki Vue.js bilan birgalikda ishlaymiz. Mana shunda Node.jsga alohida to'xtalib o'tamiz. Menimcha React.js bilan ishlasak kerak. Chatda Node eng qiyinchilik holatini ko'ramiz. Sababi guruh ochilishdan asosiy maqsad aytib o'tdim. Nazorat ko'rishganimizda bitta firmaga tayyor guruhlar kerak. Balki shu guruhlar ular qaysi tarafga qo'yilgan bo'lsa, shu bo'yicha shug'ullanishga harakat qilamiz. Bu keyinchalik shu vaqtga kelganda mavjud bo'lgan proyektlarga qarab turib shakllantirib boramiz. Bu darsga e'tibor berganingizcha siz mustaqil o'rganadigan darajaga yetib kelasiz. Ya'ni sizga ustoz kerak bo'lmaydi. Yolg'iz o'zingiz mustaqil shakllantirib olib berishingiz mumkin. Darslarimizni frontendda HTML, CSS va JavaScript qismlarida bo'lib ekanlik, mana shu HTML bo'yicha boshlaymiz. HTML haqida ham o'zimiz gaplashib o'tamiz, keyin darslarga shakllantiramiz. Bu erkan. Alaykum assalom. Nimaga? Hop. Hozir dars dedim, darsni qolib gaplashamiz. Xo'p. HTML tili haqida hozir to'xtalib o'tamiz. HTML Hypertext Markup Language degan starter bo'lgan. HTMLda sahifalar strukturasi hosil qilinadi. Sahifa strukturasi nima deganimizda, boya sahifada nimalar bo'lardi? Yozuvlar, rasmlar, ohanglar, sanoqlarga mana shu sahifada nima borligini HTMLda ko'rsatib o'tiladi. HTML bilan ishlashda unda ma'lum bir buyruqlarni hosil qilish uchun taglardan foydalaniladi. HTML dasturlashtirish emas. Masalan, esdan chiqariladi. HTML belgilashdir. Takrorlaymiz. Hypertext Markup Language. Hipermarkaviy belgilash tili bo'ladi tarjima qiladigan. HTMLda xato bo'lmaydi. Siz nimani yozsangiz, brauzer shuni ko'rsatadi. Va HTML tilida yozilgan faylimiz ana shu veb sahifamizning fayli bo'ladi. HTML fayl bo'ladi. Bu faylni yaratish uchun oddiy matn muharriri yetadi. Lekin bizga imkoniyatlar mavjud bo'lgan HTML bilan ishlashga mo'ljallangan alohida IDE'lar bor. Shulardan VS Code deganni qo'llaymiz. VS Code hozir qanday yuklay olasiz, qanday o'rnatasiz, faqat ko'rsatib o'taman. Mana shu yordamda HTML fayllarni yaratamiz. Ishlash jarayonimizda fotokanalda o'rnatib olsangiz, alohida papkani alohida papkani hosil qilib olganingizdan keyin papka hosil qilish uchun betkanalga qo'yibdi. Effekt klaviaturada effektni olasiz, ya'ni papka hosil qilish oshirar ekan. Papkani yaratib olganingizdan keyin jarayonni boshlaysiz. Hozir proyekt degan papkani yaratib oldim. Mana shu papkada dastlabki loyiham bilan ishlashni boshlayman. Menga veb sahifalarni yaratish uchun birinchi o'rinda qanaqa dasturlar kerak? Aytib o'tganimdek, VS Code yoki Visual Studio Code. Va bitta brauzer kerak. Brauzer qaysini tanlaymiz? Google Chrome tanlaymiz. Hozir Google Chrome bilan ishlaymiz. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin CSS ishlayotganimizda Firefoxga o'tamiz. Bunday Turkiya rasmi bor. Mana shu Mozilla dasturdan foydalanamiz. Bu sababi tarkibida JavaScript engine degan narsa bor. O'shanda farqlarni ko'rib turib qilib olasiz. Hozircha Google Chrome'da o'zi va VS Code to'nkasi iborat. Mana shu ikkala dastur bizga kerak bo'ladi. Google Chrome'da o'rnatish ham, VS Code'da o'rnatish ham bu darajada muammoli emas. Xuddi Total Commander'ga o'xshab shunchaki dalya tugmalari ketma-ketlikda bosib o'tiladi. Hozir Google Chrome'da ochdim. Shu yerda istalgan birorta saytga kiradigan bo'lsak, shu yerga manzilni yozamiz. Masalan, Kunuz deydigan bo'lsak, ya'ni bu yer adres paneli hisoblanadi manzilga yozish uchun. Bu yerda asosiy 3 ta tugmasi bor. Bunisi bitta sahifa oldinga
bitta sahifa keyingi bunisi nima? Obnovit qilishi. Bu tugmalar bo'yicha hech kimda hech qanaqa muammo bo'lmasa kerak. Bunisi bo'lsa bosh sahifaga o'tkazib beradi. Bizga hozircha bosh sahifa kerak emas. Bu nimani bosh sahifasi? Brauzerda bosh sahifasi. Sozlab qo'yiladi. Mana shu saytimizga qaraydigan bo'lsak, mana bitta sahifani yuklab oldi. Mavjud sahifadan kerakli ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Bu bloglar yordamida hosil qilingan sayt sifatida qarashimiz mumkin. Turli xil yangiliklarni olishimiz mumkin va buning uchun biz Google Chrome dan foydalanyapmiz. Buni o'rnatish tartibi qanday? Agarda sizda Google Chrome bo'lmasa, albatta Windowsda ishlayib turgan bo'lsangiz, Microsoft Edge bo'ladi. Bu tizimni o'zi tarkibida o'rnaydi. Microsoft Edge ga kirib turib, shu yerga shunchaki Google.ru ga yoki Google.com ga kirasiz. Google Chrome bo'lmasa, shu yerga download Google Chrome deb yozadigan bo'lsangiz, o'zimizda reklama bo'lib chiqadi. Google Chrome yuklab olish. Shu linkka bosadigan bo'lsangiz, bu yerda nima deyapti? Sketchat Chrome deyapti. Uni bosasiz. Fayl yuklab olyapti. Necha megabayt ekan? 15. Bu Chrome'da haqiqiy installyator emas. Bu internetdan yuklab olib beradigan installyator. Hozir men buni ishga tushirsam, menda Chrome bor. Bu zagruzka qilib turib o'rnatib beradi. Hozir endi mayli tugab olsin. Mana shu tugaganda Chrome to'g'ridan to'g'ri kompyuteringizga o'rnaydi. Yuklab oldi, endi ustanovka qilishni boshladi. Buni guruhga tashlab qo'yaman. Siz har safar internetdan olganingiz ma'qul. Ustanovka zaвершена deyapti, zakret deymiz. Chrome ishga tushirsak, yana o'sha Chrome endi o'sha oxirgi versiyasi edi. Brauzerimiz tayyor. Endi yana nimani o'rnatamiz dedik? VS Code'da Visual Studio Code. Shu yerda download deysiz, qidiruv tizimiga kirib VS Code deb yozsiz. Mana code.visualstudio.com sayti. Qaysi operatsion tizimlar uchun bor ekan? Mac, Linux, Windows. Biz Windows bilan ishlaymiz. Agar Mac tizimini o'rnatib oladigan bo'lsangiz, uning uchun ham bor, Linux uchun ham bor. Keyinchalik agarda nima bo'lsa, webchilar uchun Linux yaxshi baribir. Keyinchalik oxirgi darslarda Linuxni o'rnatish, shu bo'yicha webda ishlash va hokazo kodlar, ularni boshqarishda yana bir 2-3 darsda ko'rib chiqamiz. Hozircha Windows bo'yicha ko'raveramiz. Bu yerda mana Windows degan tugma turibdi. Shuni bosadigan bo'lsangiz, avtomatik o'zi boshlanadi. Yuklab olinib turgan narsalar Google Chrome'da, o'z brauzerlarda odatda Ctrl+J ni bossangiz chiqadi. Zagruzka oynasi. Ko'radigan bo'lsak, VS Code user setup. Necha megabayt ekan? 110 megabayt ekan. Yuklab olasiz. Bu to'g'ridan to'g'ri installyator. O'rnatish jarayoni murakkab emas. Ustiga bossangiz, 2 marta chap tugma. Hozir menda bor bo'lganligi uchun, hozir administrator sifatida deyapti, okey deyman. Bag'i gapirmayman deysiz, dalay deb bosib ketaverasiz. Nari beri 2 minutda o'rnatib olasiz. Menda borligi uchun atmenani bosaveraman. Shu bilan o'rnaydi va bu yerda hosil bo'lmasa ham рабочий stolingizda hosil bo'ladi. Рабочий stolda bo'lsa puskni bosasizda Visual Studio Code bo'lsa VS Code deb yozadigan bo'lsangiz shakllanib chiqadi. VS Code ishga tushiradigan bo'lsak, buni ham installyatorni tashlab qo'yaveray.
Total Commander'da ham tashlab qo'yaman. Mana ishlab turgan dasturimiz. Hozir menda VS Code'da loyihalar ochig'ida shekilli. VS Code'ga kirishingiz bilan sizda shunday holatda ishga tushadi. Dasturning ish oynasiga ozmuncha to'xtalib o'tamiz. Yuqorida bu yerda menyular joylashgan. Bunday bo'ladi. Bu yerda 5 ta knopka bor ekan. Keyinchalik darslar davomida bu yerda yana bitta knopkalar qo'shiladi. Qo'shib boramiz. Ko'proq biz mana shu birinchi knopka bilan ishlaymiz. Nima deb qo'yibdi? Explore. Bu yerdagi oynani ochib berish uchun. Bitta bossiz bu yerdagi oyna yo'qoladi. Uni welcome ham bekitib qo'yavering. Bu yerdagi Explore ochib olgandan keyin bu yerda o'zingiz papkangizda yoki bo'lmasa loyihangizni shakllantirasiz. Bir dona veb sahifa qilasizmi, 10 ta qilasizmi, yaratib turgan paytingizda uni loyiha sifatida yaratasiz. Va papka yaratishni boshlayman. Shu yerda project degan papka qildim. Birinchi darsimiz uchun 1 degan papkani hosil qilaman. Effektini bosib shakllantirdim. Shu papkani chat tugma bilan shu sichqonchani qo'yib yorganim yo'q-a? Ushlab turibman. VS Code'ga olib kelib tashlaymiz. Boshqa oynaga o'tish uchun klaviaturada Alt Tab bosiladi. Agarda bu yerda bo'lsa, Alt qo'yib yormasdan turib Tabni bosaverasiz. Mana VS Code'ga keldi. Kelganda olib kelsangiz mana bu xiralashayotganini ko'ryapsizmi? Shu yerdan to'liq shunaqa oynani to'liq egallab olgan paytda qo'yib yorasiz. Va sizni papkangizda loyiha sifatida ochadi. Shu yerda bu yerga pichka qo'yib turib, ha deb qo'yasiz. Bu papka bilan ishlashga to'liq ruxsatni beryapsiz. Yana mana welcome chiqib qoldi. Bekitib qo'yasiz. Bu yerda mana 1 degan papkamiz bor edi. Mana shu Explorer bandida chiqarib beryapti. Agarda bu yerga o'tib qolgan bo'lsa ham, siz qaysini bosib olishingiz kerak? Birinchisini bosib olamiz. Va mana shu Explorerda o'zida ham 4 ta tugma bor ekan. Bu 4 ta tugmadan biz ikkitasini ishlatamiz. Bittasi fayl yaratish, bittasi papka yaratish. O'zi papka nima, fayl nima? Fayl mana shu avval ko'rgan MP3 emas, Word'dagi hujjatimiz yoki bo'lmasa turli xil ko'rinishdagi shu barcha fayllar o'z nomiga ega bo'lgan, xotiradan ma'lum bir joyga ega bo'lgan mana shu obyektlarimizni fayl sifatida qaraydigan bo'lsak, papka nima? Papka mana shu fayllarni saralab foydalanishga qulay joylashtirib olishimiz uchun kerak bo'lgan alohida tushuncha tasavvur qiling. Mana shu papkalarning ichida alohida har biri joylashib turadi. Bu men uchun muammo bo'lmasa kerak. Telefonda ham turli fayl papkalar bilan ishlaganmiz. Endi mana shu yerda 1 degan papkamizni biz loyiha sifatida VS Code'da ochib oldik. Bu birinchi uslub edi. Endi buni bekitib qo'yib turib shu yerda bu holatda turganda buni o'zidan ham ochib olishimiz mumkin. Fayl menyusiga kirib Open Folder degani bor. Ko'rinyapti. Open Folderda bossak, bu yerdan ana shu faylga boramiz. Faylda D diskga Tatuf papkani ichida 25-26 da To'gared ichida dasturlash G1 Projects ichida 1 ni tanlab turib, bu bir papka deyman. Mana bir papkani xuddi undan oldin qanday ochib bergan bo'lsa, xuddi o'shanday tartibda ochib beradi. Qaysi biri qulay? Birinchisimi yo bumi? Nariga qulayroqi, bu ancha qulay. Bu yerdan shunday ushaysizda, shu yerga shunchaki olib kelasiz, papkani ochib beradi. Yo bo'lmasa, nimada ham ochib olish mumkin. Agarda Explorerda ishlasangiz, mana shu manzilda turibsiz deb tasavvur qiling. 1 degan papka. Shuni terminalda ochib turib, 1 degan papkaning ichida turibsiz. Shunchaki VS Code turib nuqta qo'yadigan bo'lsangiz, shuni terminalimga bir balo bo'ldi-da. VS Code deyman. Shunchaki kod deb turib nuqta qo'yadigan bo'lsangiz ham ochib beradi. Hozir buni bunday qilaylik. Close folder qilib turaylik. VS Code'dan umuman chiqib ketib turaylik. Terminalda turibmiz. 1 degan papkada turibdi.
Bunga qanday kirib oldim? 1 degan papkaning ustida o'yin tugmani bosib, nimada ochib olish? Terminalda ochib olish. Shu yerda turgan joyida kod deb turib bitta nuqtani qo'ysiz, o'zi VS Code'ni ishga tushirib, ana shu papkani loyiha sifatida mana ochib beradi. Menimcha bundan ham qulayroq o'sha birinchi uslubda ko'rganimiz, papkani ushlab turib totib olish menimcha bizga ma'qulroq bo'lsa kerak. O'sha yerda VS Code'ga o'tasiz, joylashtirasiz. Loyiha sifatida papkamizni ochib oldik va endi birinchi sahifamizni yaratamiz. Har doim birinchi yaratyaptigan loyihamizdagi sahifamizning nomi indeks nomida bo'ladi. Nima ekan? Indeks nomida nomlaymiz. Fayl yaratish uchun boya ko'rdik bu yerda. Mana new file va new folder. Bunisi yangi fayl yaratish, yangi papka yaratish. Shunchaki new faylni bosamiz va nomini index deymiz. Kengaytmasi .html bo'ladi. Bunday qilib fayl yaratib olamiz. Va buni ishchi oynasi yuqorida menyular dedik, bu yerda Explorer oynasi bo'lsa, endi bu yerda nima hosil bo'lyapti? Mana shu HTML faylimiz bilan ishlash uchun asosiy VS Code ishchi oynasi hosil bo'lyapti. Yozuvlarni kattalashtirish, kichiklashtirish uchun Ctrl klaviaturadan Ctrl ni bosib, plus bilan kattalashtirish, minus bilan kichiklashtirish mumkin. Raqamlarda oldida turgan plus minusni qo'llayverasiz. Hozir menda o'choq aka. Va mana shu yerda qandaydir ketma-ketlikdagi ma'lumotlarni yozib, uni saqlab brauzerda ochsak, veb sahifamiz tayyor bo'ladi. Hozircha buni o'chirib turaman-da. Fayl yaratib olganimizdan keyin dastlabki holati shu holatda bo'lsa, buni endi Total Commander'dan ko'radigan bo'lsak, 1 degan papkamiz ichida ham mana index.html hosil bo'ldi. Mana shu fayl ustiga tez-tez 2 marta chertadigan bo'lsak, brauzerda sahifamizni ochib beryapti. Endi manzilga e'tibor berib qarang. Manzil. Faylda agar ochib beradigan bo'lsa, mana faylda to'liq manzili, oxirida nima qolyapti? Faylimizda nomi qolyapti, index.html bo'lib. Va bu yerda ko'rib turgan oq qismingiz bo'lsa, veb sahifamizda tanasi hisoblanadi. Yoki bo'lmasa, biz tana degan so'zni o'rniga endi content degan so'zni ham alishtiramiz. Veb sahifaning nimasi ekan? Content. Content tushunchasi ancha keng. U veb sahifa taglar va hokazo bloglar tarkibi ham content sifatida kelishi mumkin. Ana endi men mana shu yerda web dasturlash degan yozuvni chiqarmoqchiman. Shu yerga shunchaki web dasturlash deb yozamiz. Kattalashtirish uchun nima edi? Ctrl plusida. Endi mana u bizga ortiqcha bekitib qo'yib turaveraman. Web dasturlash deb turib, ma'lumot yozganingizdan keyin bu yerda to'g'ridan-to'g'ri brauzerda ochib qarasak, hosil bo'lyaptimi? Yo'q. Bu hosil bo'lish uchun avval buni saqlash kerak. Saqlash uchun fayl menyusiga kirib, save yoki bo'lmasa klaviaturadan nima ekan? Ctrl C. Shuni bosasiz. Metay tumalaqqa e'tibor bering. Mana yo'g'ib qoldi. Saqlangan bo'lsa shunda X turadi. Qandaydir o'zgarish bo'lsa, bitta tumalaq bo'lib qolar ekan. Saqlab turib brauzerga o'tamiz. Brauzerda ko'rinyaptimi? Yo'q, ko'rinish uchun saqlangan faylni qaytadan yuklab olishimiz kerak. Bu narsani loading deyiladi. Shu yerdan reload qilib olishimiz kerak. Bu uchun mana bu tugma bor. Bo'lsa klaviaturada qaysi edi? F5 yo'qsa Ctrl R ni bossak ham xuddi o'sha ishda amalga oshirib beradi. Bunda ham Ctrl minus bilan katta-kichik qilib olishimiz mumkin. Lekin tavsiya etilmaydi, buni 100% holatda ko'rgan ma'qul. Endi hozir darslarimiz uchun kattalashtirib turaveramiz. VS Code'da yana o'zgartirish kiritamiz. Mening birinchi web sahifam deyman-da. Klaviaturada nimani bosaman? Ctrl C. Brauzerga o'tib F5. Endi mana shu jarayonlarda to'liq VS Code'da imkoniyati bor, o'zi avtomatik
amalga oshirib beradi. Hozir menda o'rnatilib, siz o'rnatgan paytingizda avvallari avtomatik birga bo'lardi. Hozir VS Code yangi versiyalarda qo'ymayapti. Nima deb qo'yibdi? Go live. Ya'ni jonli holatda ko'rishingiz mumkin. Agarda sizda shu narsa yo'q bo'lsa, kichkinalashtirib, o'rnatganingizda bunday holatda turadi. Ushbu qism yo'q bo'lsa, bu yerdagi tugmalarni ko'ryapsiz-a? Eng oxirgisiga nima deb qo'yibdi? Extensions. Ruscha o'rnaydigan bo'lsa, расширение bo'ladi sizlarda. Mana ushbu holatda to'rtburchak bittasi bunday qiyshayib turibdi. Shuni bosasizda, chetda siz o'zingizga kerak bo'lgan extensionni o'rnatib olishingiz mumkin. Mana bu narsa chiqish uchun live server degan narsani o'rnatib olish kerak. Live server deb yozasiz. Mana chiqdi. Live serverni ustiga bossangiz, menda uninstall turibdi. Sizda install turadi. Shuni bir marta bossangiz bo'ldi, o'zi avtomatik o'rnab tayyor bo'ladi. Shuni loyihamizda turgan joyimizda shu tugmaga bir marta bosadigan bo'lsangiz, ana endi manzil nima bo'lib qoldi? 127.001.55.00 dagi index HTML deyapti. Bu endi xuddi serverda joylashgandek qilib hosil qilib beradi. Lokal serverda joylashgandek sahifamizni hosil qilib beradi. Endi buni yana yaxshiroq qilaman. Ishlab turgan joyimizda o'zgarishlar hosil qilaman. Men birinchi web sahifamni yaratdim deylik. Men birinchi web sahifamni yaratdim. Hozir saqlaganimdan keyin e'tibor bering. Saqlashim bilan bu yerda saqlandi. O'chirib qo'ydimmikan, avtoreload o'tdi. Avtomatik bitta o'zgaradi hozir, sababi standart strukturani hosil qilib olganimiz yo'q. Unutib olganimizdan keyin ishlaydi. Avtomatik bu yerda o'zgarishni amalga oshirish mumkin. Hozircha ishlatmaysizlar. HTML darslar tugamagungacha live serverda ishlatmaysiz. Tushunarlimi? Kimdir bitta ko'rib qolib, bosib ko'rib, o'rnatib ishlatib yurmang. HTML darslar tugagandan keyin foydalanasiz bundan. Demak, mana shunday tartibda istalgan sahifalaringizni hosil qilib olishingiz mumkin ekan. Kattalashtiramiz. HTMLda strukturalar hosil qilinadi dedik va yaratilgan mavjud strukturalarimizni tarkibidagi elementlarni boshqarish uchun, ularni ajratib olish uchun, tanlab olish uchun buyruqlar yoki bo'lmasa taglardan foydalaniladi. Tag deb yoziladi, taglar. HTML taglar. Taglar yordamida HTML strukturasi hosil qilinadi. HTML strukturani hosil qilib turganimizda, uni o'zini dastlabki standart strukturasi bor. Bu quyidagicha tartibda yaratiladi. Taglar katta kichik belgilar orasiga yoziladi va buni orasida tag nomi keladi. Tag nomi. Tag nomlari katta harf bilan yozasizmi, kichkina harf bilan yozasizmi, ahamiyatga ega emas. Lekin kichkina harflar bilan yozish tavsiya qilinadi. Tag nomlari inglizcha so'zlar yoki mana shu so'zlarda qisqartmasi yordamida hosil qilinadi. Dastlabki birinchi tagimiz HTML tagi hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri shunchaki HTML deb yozamiz. Demak, HTML tagi deganimizda katta kichik belgilar orasiga shunday yozishingiz kerak ekan. Va shu yerda enter tugmasini bitta bosadigan bo'lsangiz, mana shu tarkibida bu yerda kelyapti turgan qism mana shu HTML tagini tanasi sifatida shakllanadi. Bundan keyin kelayotgan belgilar to'plami. Taglar ikki xil holatda bo'ladi. Toq taglar va juft taglar. Juft taglar, ya'ni juft bo'lib keladi. Foydalanilib turganda juft holatda qo'llaniladi. Bu taglar birinchi ochilib, undan keyin ochilgan tag yopiladi.
Bu tek ochiluvchi tek hisoblanadi. Yopiluvchi tek ham xuddi shu bilan bir xil holatda shakllanadi. Faqat buni tegni nomidan oldin ushbu belgi. Nima deymiz buni? Drop yoki bo'lmasa slash deymiz. Slash belgi keladi. Slash deb turib teg nomini yozib qo'yasiz. Bunisi ochiluvchi tek, bunisi yopiluvchi tek sifatida bajariladi. Bizning sahifamizda tarkibidagi barcha ma'lumotlar mana shu HTML teglari orasida bo'ladi. Hozir qanday qo'lladik? Juft qo'lladik. HTML har doim juft qo'llaniladi. Shuning uchun juft teg deymiz. Ayrim teglar bor, ular toq qo'llaniladi. Faqatgina ochiladi. Uni yopish shart emas. Va mana shuni orasiga tab tashab turib yozamiz. Avtomatik yozib qo'yishcha tafta boshi va body. Nechta teg yozdik? Yana ikkita. Head tarjimasidagi nima degani? Bosh degani. Body bo'lsa tana degani. Bu veb sahifamizda HTMLda bosh qismi bo'lsa, bu tana qismi sifatida shakllanadi. Saqlayman. Saqlab brauzerda ochib ko'ramiz. Index HTMLimizni ko'radigan bo'lsak, biror narsa ko'rinyaptimi? Yo'q. Teglar sahifa tarkibida ko'rinmaydi bu yerda. Ular ma'lum bir buyruqni bajaradi. Siz buni orasiga nima yozishingizdan qat'iy nazar katta kichik belgini orasiga uni sahifada siz ko'ra olmaysiz. Sahifada ko'rinish uchun bu qismdan to bu qismgacha bo'lgan joy veb sahifamizning tanasi sifatida qaralsa, ko'rinish uchun body qismida orasiga yozishingiz kerak. Boyaga yozgan narsamizni. Mening birinchi veb sahifamdir. Mana shu narsa sahifamizda standart strukturasidagi dastlabki qadamimiz bo'ladi. Ana endi ochib ko'radigan bo'lsak, mana sahifamiz tanasi shakllanyapti. Head qismida nimalar bo'ladi? Head qismida sahifani sozlash uchun kerak bo'ladigan parametrlar va faylimizga ulashimiz kerak bo'ladigan qo'shimcha fayllarni bog'lashimiz kerak bo'ladigan buyruqlar shakllanadi. Hozircha qo'shimcha fayllarni bog'lamaymiz. Faqatgina title degan teg bor. Mana shu tegdan foydalanamiz. Title nima degani? Sarlavha degani, sarlavha. Shu yerga ham yozib qo'yamiz. Mening birinchi veb sahifam. Saqlab Ctrl R yoki F5 da bossak. Boya yozgan sarlavhamiz qayerda paydo bo'ldi? Bu yerda paydo bo'ldi. Agarda buni yozmaganimda nima turadi? Index HTML ya'ni faylda nomi turadi. Buni yozgandik, bu yerda xuddi shu narsa chiqyapti. Mana bu yerda ham boya kunuzga kirdikmi? Kunuzga kirganimizda ham o'zini mana sarlavhasi chiqyapti. Mana VS Code saytini qarasangiz, bu yerda ham o'zini sarlavhasi hosil bo'lyapti. Sarlavhani oldida nima rasmi turibdi? Globus rasmi turibdi. Agarda sahifaga hech qanday ikonka bog'lanmagan bo'lsa, o'zi avtomatik nimani chiqarib berar ekan? Globus chiqarib berar ekan. Bu kunuzga qaranglar-da. Kunuzda nima chiqyapti? Alohida bitta rasmcha chiqyapti. Bu rasmda logo yoki bo'lmasa logotip deb ataymiz. Tushunarlimi? Buni favorite icon deyiladi, faviko deydi qisqartirilib. Kichkina ikonka sifatida logotipni hosil qilib qo'yadi mana. Logotipidagi. O'zi aslida mana bu logotipi. Kichkina logotip sifatida shakllantirib qo'ygan. Hozircha biz buni hosil qilmaymiz. Bu ham mana shu head ichida shakllantiriladi. Keyingi darsda bog'lashni ko'rib o'tamiz. U link tegi yordamida shakllantiriladi. Va mana shu ko'rib o'tganlaring HTML da standart strukturasi hisoblanadi. HTML standart strukturasida HTML teglarining orasida ikki qismga ajratiladi. Head va body'ga. Body'da tarkibida bo'lsa, sahifamizning tarkibidagi barcha ma'lumotlar shakllantiriladi. HTML da o'zi ham bir qancha versiyalarga ega. Buni o'zini ma'lum bir tarixi mavjud. Hozirgi kunda eng oxirgi versiyasi so'nggi 14 yil oldimi? Shundan beri ishlayapti. HTMLda 5-versiyasi. Sizlar bilan HTML 5-versiyasida ishlaymiz. Biz 5-versiyaligini aytsak ham, aytmasak ham brauzerlar so'nggi yillarda chiqib turgan brauzerlar avtomatik uni 5-versiyada olib ketadi. Hozir biz bu yerda 5-versiyaligini aytdikmi, biror joyda birorta buyruq berdikmi?
Yo'q, o'zi avtomatik 5-versiyada olib ketadi. Lekin o'zi olib ketar ekan deb yozmay qo'ymaysiz, o'zingiz yozasiz. HTMLdan ham oldin bu tegmas, bu buyruq. Katta-kichik belgilar orasida undov, doctype turib HTML deb qo'yasiz. Mana shu narsa HTML 5-versiyaligini ifodalaydi. Odatda mana doctype'ni katta bilan yozishadi. Farqi yo'q, katta bilan yozasizmi, kichkina bilan yozasizmi. Buyruqlarda HTML case insensitive hisoblanadi. Ya'ni yozuvlarda katta kichikligi buyruqlardagi ahamiyatga ega emas. Xohlasangiz kattada, xohlasangiz kichkinada yozing. Va mana shu narsa endi to'liqligicha HTML standart struktura sifatida qaraladi. 5-versiyaligi, undan keyin HTML tagi, uni tarkibidagi head va body qismlari. Buni VS Code'da osongina shu yerda undovni qo'yib turib, ikkita undov chiqdi. Birinchisini ustiga tez-tez bossangiz, mana o'zi avtomatik yozib beryapti. Bu yerda mana meta taglarni ham qo'yib beryapti. Hozircha bizga meta tag kerak emas. Bu yerda mana atribut ham kerak emas. Mana shunday holatda qaraydigan bo'lsak, mana HTML da standart strukturasini shakllantirib berdi. Salom deyman, saqlab brauzerda ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda dokument degan yozuv, bu yerda salom degan ma'lumot shakllanib hosil bo'lyapti. Chunki ushbu narsa HTML da standart strukturasi. E'tibor bering. Head ichida nima bor? Title bor. Title sarlavha bor. Sarlavha bitta nima tashab yozilyapti? Tab tashab. Tab satr boshi bor-ku, birinchi kurslar satr boshini ko'rganmiz. Klaviaturada tab yordamida chiqadi. Agarda tagni ichida tek kelayotgan bo'lsa, ma'lumotlar ko'p bo'lsa, yangi qatorda yozayotganingizda nima tashab yozasiz ekan? Tab tashab. Masalan, body ichida ham qanaqadir ma'lumotlar yozadigan bo'lsak, bu yerda ham tab tashab turib yozamiz. Masalan, div deb turib, div degan blok ichida yana bitta blok ochib turib, uning ichida salom deb turib yozadigan bo'lsak, hammasida nima bo'lyapti? Ichma-ich holatda tab tashab ketilyapti. Bu o'qishda qulaylashtiradi. Sahifalarimizda tanasi, kodlar tarkibi 400-500 qator bo'lib ketib qolishi mumkin. Va bu narsa nimani hosil qiladi? Chalkashmovchilik. Ko'rganimizda qulay holatda o'qiy olishimiz uchun ularni tartibli yozish maqsadga muvofiq. Va mana shunday tartibda HTML standart strukturasini ko'rishimiz mumkin. Endi umumlashtiradigan bo'lsak, shuncha gaplashib o'tgan narsalarimizda nimani bilishlaring kerak aytib o'tilgan narsalardan. Birinchisi, veb sahifalar qanaqa kengaytmada bo'lar ekan? Faylni kengaytmasi. Qanday fayl yaratdik? HTML kengaytma HTML, ya'ni HTML fayl bo'lishi kerak ekan. HTML faylni yaratish uchun qaysi dasturdan foydalandik? Visual Studio Code, VS Code'dan foydalandik. HTML fayllarni ko'rish uchun qaysi dasturni ishlatamiz ekan? Google Chrome yoki brauzerlardan foydalanamiz ekan. Shetigacha tushunarlimi shu 3 ta tushuncha? HTML faylni yaratayotganimizda, undan keyingisi dastlab standart strukturani hosil qilamiz. Standart struktura mana shu narsa. Birinchi doctype HTML deb yozilar ekan. Undan keyin HTML taglarining orasida nima kelar ekan? Head va body kelar ekan. Head ichida title nima vazifani bajarib berar ekan? Sarlavha. Nimani sarlavhasi? Sahifani bu yerda kelyapti turgan sarlavhasi. Body nima qilib berar ekan? Body mana shu HTML ichidagi barcha ma'lumotlarni o'zida shakllantirar ekan. Bu body bu nuqtadan boshlanadi, chap yuqori mana oq nuqtadan to oxirigacha bo'lgan qism body hisoblanadi. Tushunarlimi? O'zi 4 ta 5 ta narsa ekan. Mana shu narsalar hozircha o'rganishlaring kerak bo'lgan. Savol bormi kimdadir? Va yaxshi. Endi mana shu sahifamizda tarkibida matnlar bilan ishlashni ko'ramizda, shu bilan darsimizni yakunlaymiz. Sahifada matnlar yaratish. Birinchisi T tagi bor. Qanday qo'llanilyapti? Juft qo'llanilyapti. Qanaqa tag bu? Juft tag deymiz. Juft qo'llanilyaptimi? Juft tag deymiz.
P bu paragraf qisqartirilgani. Paragraf yoki bo'lmasa satr deymiz. Satrlar uchun P tagidan foydalanamiz. Xohlasangiz yangi qatorga tushib oling, xohlasangiz mana shu orasida yozing. Agar ma'lumot ko'p bo'lsa, yangi qatorga tushib olgan ma'qul. Shu yerda qator ma'lumotlar ketma-ketligini yozishimiz mumkin. Masalan, shu yerdan birorta ma'lumotlar ketma-ketligini olaylik. Elementni shu yerga joylashtiraman. Ko'radigan bo'lsak, mana shu satr sifatida hosil qilingan. Dokumentimizni ko'radigan bo'lsak, satr qilib hosil qilib beryapti. Yana bitta satr kerak bo'lsa nima qilaman? Bu P yo'gandan keyin yana bitta P ochaman. Yana buni tagidan yana satrimni hosil qilib ketaveraman. Saqlayman. Saqlash uchun nima edi? Ctrl S. Ikkita satr bo'ldi. Yana kerak bo'lsa yana P'dan foydalanaman. Nima uchun ko'p uchranyapti? Eshitmay chata ekanda. Tani pastiga tushamiz. Bu yerga keyingi satrda ham hosil qilamiz. Buni bo'lgan ekanmiz va saqlab ko'radigan bo'lsak, mana bir qancha satrlarni hosil qilib beryapti. Demak, satrlarni yaratish uchun nimadan foydalanamiz ekan? P'dan foydalanamiz ekan, P tagidan. Hozircha bittasi qolaversin. Keyingisi sahifada yozuvlar hosil qilishda qo'llaniladi H1 tagi. Bu heading 1 da qisqartirilgani. Bu degani meniki heading 1 deb yozsa bo'ladi degani emas. Har doim nima yoziladi? H1. Bu sahifada mavjud bo'lgan sarlavhalarni hosil qilish uchun qo'llaniladi. Sarlavha 1 deya saqlab qayta yuklaydigan bo'lsak, mana sarlavha qilib hosil qilib beradi. Oddiy P dan farqi nima ekan? Yozuv kattaroq va qalin holatda hosil bo'ladi. Xo'p, sarlavha 1. Yo'q keldi. Pastda birinchi etajda oxirida hojatxona. Bet qo'lda bitta muzli suvda yuvilsa o'ziga keladi. Farqi nima ekan? Qalin yozuv va shrift o'lchami bosh. Xuddi shuni H2si bor. Sarlavha 2 deylik buni. Xuddi shunday H3 bor. Sarlavha 3. Saqlab ko'radigan bo'lsak. Bitta obnovitni bosishingiz mumkin yo F5 va Ctrl R ni bosasiz.
Bular ham sarlavhalarda hosil qilib berar ekan, faqat farqi nimada ekan? Shrift o'lchamida farqi. Bunisi kattaroq bo'lsa, bunisi kichikroq holatda. Mana shunday o'lchami nima? Bu kengchalik bo'ladi. Hozircha HTML imkoniyatlarini o'zidan foydalanaylik. Mana shuni H1 dan H6 gacha bor. VS Code'da yozib turgan paytlaringda H4 yozmoqchi mana. Nimani orasida yoziladi? Katta kichik, strelka emas, katta kichik belgini orasida H4 deb turib, shu chiqqanda bitta enterni bosib turib, yana bitta slash qo'ysa yopib beryapti. VS Code'da o'z imkoniyati bor. Shu yerda H4 deb turib shunday bossiz ham yozib beradi. Katta kichik belgini ochmasdan, ana u narsa o'zi chiqqanda. Yo'qmasa H4 turib shu yerda tabni bitta bossiz ham ana u narsa ochiqligida tabni bossiz ham ishlaydi. Bunisiga nima deymiz? Sarlavha 4 H5 sarlavha 5 H6 sarlavha 6 saqlab aytib yuklaydigan bo'lsak, mana 6 gacha kelyapti. H7 yo'q. H7 deb yozyapti. U chiqarib ham bermayapti. To'liq yozish kerak mana. H7 sarlavha 7 deb saqlab ko'radigan bo'lsak, sarlavha 7 degan oddiy yozuv hosil qilib berdi, lekin buni ham chiqarib beryapti mana buyruqsiz. Sababi teglar standart va nostandart turda bo'ladi. Standart teglar mavjud teglar. Mavjud bo'lmagan teglar ham bor. U ya'ni kim tomonidan yaratiladi? Foydalanuvchi dastur shuni o'z tomonidan yaratiladi. Masalan, H7 deb mahsul Abror degan teg yaratishim mumkin. Saqlab ko'radigan bo'lsak, mana sarlavha 7 Abror degan tegning orasida chiqadi. Odatda yaratilmaydi nostandart teg. Lekin keyinchalik JavaScript ishlayib turgan paytimizda shunga o'xshash holatdagi teglarni yaratishni ko'rib o'tamiz. Hozircha HTML, CSS darslarida faqatgina mavjud teglardan foydalanamiz. Tushunarlimi? Mavjud teglar yoki qanaqa teglar deymiz ekan? Standart teglari. Standart teglardan foydalanamiz ekan. U H1 dan to H6 gacha bo'ladi. Eng kattasi qaysi ekan? H1. Eng kichkinasi H6 ekan. Bu sarlavhalar o'sha pog'ona bo'lib ketishi mumkin. Eng kattasi masalan kitoblarda ham ko'ramiz. Birinchi kitobning nomini H1 deb tasavvur qilsak, ichida boblar bo'ladi. Boblarni H2 deb tasavvur qilsak, bobning ichida ham kichkina mavzuchalar bo'ladi. Qisqarib boraveradi. Endi hozircha buni mana shunday tartibda ko'ravering, lekin keyinchalik bu narsalar to'liq yozuvni o'lchami, qalinligi, og'ma va hokazoliklari bu CSS yordamida amalga oshiriladi. Hozircha ma'lumot uchun, demak, H1 dan H6 gacha sarlavhalar uchun qo'llaymiz ekan. Demak, TTga satrlar uchun bo'lsa, H1 dan H6 gacha sarlavhalar uchun qo'llab foydalanishimiz mumkin ekan. Keyingisi B tegi bor. Bold degan so'zni qisqartirilgani. Bu qalin yozuv hosil qilib beradi. Saqlab ko'radigan bo'lsak, mana qalin yozuv. Oddiy yozuvimizni qanday holatga keltirib berdi? Qalin holatga keltirib berdi. Xuddi shunday I bor. Bu italik qisqartirilgani. Bu og'ma yozuv hosil qiladi. Og'ma yozuv saqlab ko'radigan bo'lsak, mana og'ma holatda. U tegi bor. Bu tagiga chizilgan yozuv hosil qilib beradi. Underline da qisqartirilgan. Underline. Ko'rsak, mana tagiga chizilgan yozuv hosil qiladi. HTML 5 ta qo'shilgan del tegi bor. O'chirilgan yozuv hosil qilib beradi. Ko'rsak, mana ustidan chizilgan. Demak, to'rt xil holatda foydalanishimiz mumkin ekan. B qalin, I og'ma, U tagiga chizilgan, del ustidan chizilgan. Yaxshi. Mana uchalasini o'rniga yana boshqa teglar bor. B ning o'rniga strong bor. Strong. Bu ham qalin yozuv hosil qilib beradi. Ko'rsak, mana bu ham qalin hosil qilib beradi. Xuddi shunday I ning o'rniga M bor.
og'ma yozuv qilib beradi. Yo'q farqi. Ahamiyati yo'q. Qaysi birini ishlataman desalang, qaysi biri qulay bo'lsa. Avval CSS imkoniyatlari past bo'lganda Strong B ga nisbatan, MI ga nisbatan avtoritet yuqoriroq bo'lgan. Ya'ni JavaScript tarafdan o'qilishi. Shuni olib qarasa B o'rniga Strong ko'proq qo'llanilgan. Lekin hozir ahamiyati yo'q. B ni qo'llaysizmi, Strongni qo'llaysizmi? Chunki farqi qolmagan bu narsa. Buni boshqaruv to'liqligicha CSS ga o'tib ketgan. B bo'lsa ham, Strong bo'lsa ham. Uni o'rniga ins bor, insertni. Adashmasam. Tagiga chizilgan yozuvda hosil qilib beradi. Ko'rsak mana. Ushbu holatda. Endi yuqoridagi sarlavhalarga qarang, bu yerda yozilgan yozuvlarga qarang. Sarlavhalar yozilayotganda yangi qatordan yozilyapti. Bu yozuvlarni qarasangizchi, ketma-ket yozilyapti. Sababi bular blok element deyiladi. Blok elementlar to'liq joyda egallaydi. Bular bo'lsa inline elementlar deyiladi. Blok nima, inline nima, CSS da gaplashamiz. Hozircha shunchaki tushunishlaring kerak. Inline element nima bo'lib ketar ekan? Davomidan ketar ekan. Blok elementchi har doim yangi qatordan va to'liq joyda egallaydi. Mana shu yerda bitta blok hosil qilib qo'ysam, M dan keyin P. Lorem degan narsa bor. Lorem ipsum. Hech qaysi tilda tarjima qilinmaydigan so'zlar ketma-ketligi. Shunchaki lorem deb yozsangiz, o'zi avtomatik yozuvlar ketma-ketligini terib beradi. Mana og'ma yozuvdan keyin P hosil qildim. Endi buni davomidan emas, bu blok bo'lganligi uchun yana nima bo'lar ekan? Yangi qatordan ketar ekan. Undan keyin kelib turgan mana u insertda hosil qilingan tagiga chizilgan bo'lsa, bu ham yangi qatordan, bu bloklik uchun emas. Mana bu blok ta'siri bo'layotgani uchun. Chunki bu qayerda tugayapti? Bu yerda tugayapti. Bu qanaqa element deymiz ekan buni? Blok. Buni bo'lsa inline element sifatida qaraymiz ekan. Farqi nima ekan? Inline element qator bo'lib ketaverar ekan, bitta qatorning ichida. Mana shunday tartibda ko'rishimiz mumkin. Endi bu qismlarni o'chirib olib turaylik. Men ham og'ma, ham qalin yozuv qilmoqchiman. Ham og'ma, ham qalin yozuv shakllantirmoqchiman. Endi nima qilaman? Xohlasangiz qalin, xohlasangiz og'ma. Masalan, B teglarining orasiga buni olamiz. Bu hozir qanday bo'ldi? Qalin bo'ldi. Ana endi yana nima qilish kerak? Og'ma qilish kerak. Og'ma qilish uchun buni hammasini yana nima ichiga olish kerak? I'ning ichiga olish kerak. Va e'tibor bering ochilib yopilishiga. Birinchi I ochilyapti, keyin B ochilyapti. Yopilishdachi birinchi B yopilyapti, keyin I yopilyapti. Ko'rsak, ham og'ma, ham qalin yozuv. O'shaning uchun buni teglar ichma-ich bo'lsa, yangi qatorda yozilsa, xatolar ham nisbatan kamroq bo'ladi. I ichida B kelyapti. Xohlasangiz, B ning ichida I keltirishingiz mumkin. Farqi yo'q ekan. Inline element ichida inline element kelaveradi. B ham I ham qanaqa? Inline. Blok element ichida inline kelaveradi. Masalan, mana bu blok, P ham blok element. Buni ham ichida inline kelaveradi, lekin inline ichida blok kelmaydi. Bundan chiqarmaylar. Masalan, bugun 2-noyabr, yakshanba deganini o'zini ham og'ma ham qalin qilmoqchi bo'lsam, mana shu yakshanbaga borib turib bu yerda. Bu yerda B va bunday yozaylik. I qo'ysak, mana ko'rsak, buni o'ziga ham ishlar ekan. Ya'ni biz blok ichida nimani ishlatdik? Inline ishlatdik. Bunday tartibda ham o'zgartirib olishingiz mumkin ekan. Kimda qanaqa savol bor shetigacha? Savollar bormi? Menimcha, murakkab masala P yordamida satr ekan.
H1 dan H6gacha sarlavha ekan. Bda qalin yozuv, I'da og'ma yozuv, Uda tagiga chizilgan yozuv ekan. Bularni o'zaro aralash qilib foydalanishimiz ham mumkin ekan. Xo'p, shunga o'xshash yana bir qancha teklarimiz bor yozuvlar uchun. Ax kvadrat plus bx plus c teng 0 deyman. Nima tenglamasi bu? Kvadrat nima formulasi? Kvadrat tenglama formulasi. Davomidan ketib qoldi. Yangi qatorga tushirish uchun nima qilish kerak? Pastga tushirish uchun. Yangi qator bo'lish uchun bu nima bo'lish kerak? Blok bo'lish kerak. Blok element bo'lsa, nima ichiga olish kerak? Pan ichiga olish kerak. Pan ichiga olsak, bu yangi qator yoki bo'lmasa nima bo'lib chiqadi? Yangi satr bo'lib chiqadi. Endi shu satrimizni ichida ham, masalan, shu yerda shunday holat bo'lib qolishi mumkin. Mana uni o'zi satr ichida yangi qatorga tushsin bir nechadan keyin. Satr ichida yangi qatorga tushsin demoqchi bo'lsak, satr ichida satr hosil qilamizmi? Yo'q, yangi qatorga tushirish uchun alohida teg bor. Bu toq teg hisoblanadi. Shu yerda qo'llashimiz mumkin. BR tegi bor. Bu brekt qisqartirilgan. Bu toq qo'llaniladi, bu yopilmaydi BR. Aytib o'tdik-a, teglar ikki xil bo'ladi. Juft teglar, toq teglar. BR qanaqa ekan? Toq teg ekan. Ko'radigan bo'lsak, mana yangi qatorga tushib hosil bo'lyapti. BR dan 2 marta qo'ysakchi? 2 marta tushadi. Va shuni BR qo'ymasdan shunchaki tushirib qo'ysakchi? Pastga tushirib qo'ydik-a, VS-kodda. Ko'rsak, ahamiyati yo'q. Sababi veb sahifalarizdagi kelyapti turgan ma'lumotlar ajratgich separator deymiz. Separator probel bo'lishi mumkin. Tablar bo'lishi mumkin. Interlar bo'lishi mumkin. Mana men tab qo'ysak ham bekka tab qo'yib berdimi? Yo'q, u separator sifatida qaraydi, ya'ni ajratgich sifatida qaraydi. Hech qanday bitta bo'shliqda shakllantirib hosil qilib bermaydi. Mana so'zlar orasida ham bir qancha interlar qo'yib yuborsangiz ham saqlasak, hammasini bitta deb qarang. Ortchalarini nima qilaveradi? O'chiradi. Faqat bir dona separator keladi. U xoh probel bo'lsin, xoh interlar bo'lsin. O'shaning uchun joyda qizg'anmang, a. Shu holatda hosil qilib turasiz. Bunaqada boshiga qo'yiladi xolos deysiz, pastga tushib boradi. Masalan, bir necha daqiqani o'zini pastga tushib qolganlar o'shan davomidan. Mana uni davomidanmi? Bir necha daqiqani pastga tushiraylik-a. BR bilan. Hop. Mana uni ham pastga tushirish kerak. Shunday-a. Yaxshi. Endi shu BR ga o'xshagan yana bitta bor, hasher degani bor. Bu ham pastga tushirib beradi. Faqat boshqacharoq. Horizontal rulermi degan, shuni qisqartirilgan shekilli. Ya horizontal rowmi degan, horizontal row shekilli. Pastga tushirish bilan birga nima ham qilib berar ekan? Chiziq ham chizib berar ekan. Hasher yordamida shu chiziqni ham shakllantirib olish mumkin ekan. Bizga hozir shart emas. Endi probel qo'yib ish kerak yo'q bo'lsa nima qilasiz? Probellarni oyaptimi oradagi? Yo'q. Shunday holatda probel joylashtirish kerak bo'lsa, shift bilan 7 ni bossak, mana bu belgi chiqdi. Nomi ampersanta. Ampersanta NBSP deb turib, bitta nuqta virgul qo'yib qo'ysak, mana shu narsa probel degani. Probel saqlab, kontrollarni bossak, mana oraga bitta probel tushdi. O'zi bitta bor edi. Mana yana bitta tushdi, yana bitta ajratgich bilan nechta bo'ldi? 3 ta bo'ldi. Mana ikki yonidagi ham bu. Yana bitta probel kerak bo'lsa nima qilaman? Yana bitta NBS qo'yaman. Yana bitta qo'yib ketaveraman. O'zi aslida barcha kelyapti turgan belgilarimiz mana shu yerdagi ampersanta belgi bilan ma'lum bir kod yozish orqali amalga oshiriladi. Ayrim belgilarda xizmat so'zi bor kod uchun. Lekin barcha belgilarda tartib raqami bor.
tartib raqami yordamida amalga oshirsak bo'ladi. Ampersandda 65 chiqadi degan bo'lsa. Birdan keyin nima chiqishiga e'tibor bering. Nima chiqdi? Katta A chiqdi. Katta A ni tartib raqami 65 ta turadi. Masalan, 1451 desam. 1451 da nima bor ekan? Olmaga o'xshagan narsami? 15 desam. Brauzer o'qalmadi, kodirovka to'g'ri kelmadi. 4 desam. O'qalmasa shunaqa to'rtburchak chiqib qoladi. Buni ham o'qalmadi. 1 desam. Bir qancha belgilarda o'zini kodi bor ekan. Ana probelda ham o'zini nechidir raqami bor. Interda ham o'zini nechidir raqami bor. Lekin hammasi esda qolmaydi. Endi biz qo'llaymiz ko'proq probel uchun nima deb qo'yamiz ekan? NBSP deymiz ekan. Copy degani bor. Ko'rsak, nima hosil qilib berdi? Copyright belgisi. Trade degani bor. Tepada nima deb yozib berar ekan? TM deb yozib berar ekan. Trademark, birja belgisi. LT degani bor. Nimani chiqarib berdi? Kichik belgini chiqardi. GT degani bor. U nima qilib beradi? Katta belgini chiqarib beradi. GT. Ko'rsak mana. Bu LT, GT qachon ishlaydi? Qarang. Bu yerda yangi P ochaman-da. H1 tega sarlavha hosil qilish uchun ishlaydi degan ma'lumot yozyapman. To'g'ridan to'g'ri chiqdi, lekin mana u H1 ga bunday qilib yozsam-chi. Bunda bu H1 da nima deb ko'rib qoladi? Buyruq deb ko'radi. Ochib yopmasak ham H1 ishladimi? Ham jirni, ham qalin nima yozib o'lchami. O'zi avtomatik yopib oladi blok tugaganda. Faqat qayta tugayotgan strukturaga qarab turib, bu sizga tartibi buzilib qolishi mumkin. O'shaning uchun albatta ochilgandan keyin yopilishi kerak. Lekin men bu yerda buni tekst sifatida emas, nima sifatida hosil qilyapman? Oddiy yozuv sifatida. Shunday holatda teglar kelib qoladigan bo'lsa, katta kichik belgilar orasida nima qilishimiz kerak? Ampersandda lt nuqta virgul. Bunisiga ampersandda gt nuqta virgul deb yozishimiz kerak. Ana endi buni nima deb ko'radi? H1 deb turib yozuv deb ko'radi. Shunday tartibda qo'llashingiz mumkin. Yana bir qancha teglarda kodini olib olishingiz mumkin. Bo'lmasa internetdan kerak paytda yozib qo'llab ishlatishingiz mumkin. Endi mana shu oxirgi yozgan yozuvimizga qarang. Ax kvadrat plus bx plus c teng 0. Bu ikki odatda qayerda turadi? Darajada turadi. Shuni darajaga chiqarmoqchi bo'lsak, mana shu ikkini sub degan teg bor. Shuni ichiga yozib qo'yish kerak. Bu superskriptda qisqartirilgani darajaga chiqib qoladi. Agarda buni sub emas, sub deb yozadigan bo'lsangiz, unda indeksga subscript bo'lib qoladi, indeksga tushib qoladi. Tushunarli? Sub va sub. Pre-tegi bor. Salom deb yozaman. Chiqdi. Endi bunday holatda yozib turib ko'rsam, nima bo'ldi? Metda bo'shliq tashab qo'ydi. Pre-tegi shu yerda boshlangandan keyin. Hozir bitta nafaqat bitta bo'shliq. Bitta qatorda ham hisobga olib ketyapti. Haligi ishlamaydi degan bo'shliqlarimiz bor-ku, o'shalarni hammasi ishlab ketadi. Bo'shliqlar tashab turib, salom dunyo. Dasturchi. Qancha so'zlarni yozsak, bu
ko'radigan bo'lsak mana. Qanday yozsak, o'shandaycha chiqarib berar ekan. Buning ichida H1 deb turib, ana buyruqda yozsak ham qabul qilmaydi. Train ichida qabul qilmasmidi? Qabul qilar ekan. Uzr. Lekin ishlatmaysiz. Nimaga? Bu HTML 4-versiyasida ishlardi. Elementlarni bunday holatda hosil qilish uni pozitsiyasiga bog'liq. Elementlarning pozitsiyasi. Pozitsiyasi deganda nima? Chap tarafdan, tepadan, o'ngdan, pastdan qanday elementlardan oldin kelyapti, keyin kelyapti, qancha masofada turibdi va hokazo. Bularning hammasi position hisoblanadi. Va bu pozitsiya to'g'rilikcha CSSda boshqarilyapti hozir. Bu narsa yaratilganda CSS imkoniyatlari u darajada keng emas edi. Bu HTML 4-versiyasida. 5-versiyasida ham ishlayapti. 5-versiyasida ham mavjud bu. 5da ham to'g'rilikcha ishlayveradi, lekin pre qo'llamaysiz. Tushunarlimi? Hech qanday holatda pre qo'llamang. Endi qachon qo'llash mumkin? Backend qismida matnlarni kiritish uchun qandaydir pluginlarni bog'layap turganda presi bor bo'lgan pluginni qo'llasangiz o'zi avtomatik tushib qoladi. Shunday kelib qolishi mumkin. Undan nariga pre umuman ishlatmang. Bundan tashqari yana kod tagi bor. System out print endings. Salom. Ko'radigan bo'lsak, mana ma'lum bir yozuvni qanday qilib chiqarib berar ekan? Inline qilib chiqarar ekan. Kod inline. Bu HTML 5 da qo'shilgan. Shriftiga e'tibor bering. Shriftni ozgina o'zgartirib chiqarib beryapti. O'zi bari inline taglar hammasi ma'lum bir qandaydir xususiyatga ega bo'lib turibdi. Bunisi qanaqa xususiyatga ega? Qalin yozuvga, bu og'ma yozuvga, bu tagiga chizilgan yozuvga, bu bo'lsa qandaydir boshqacha shrift turiga ega. Mana shunaqa hech qanday xususiyati yo'q bo'lgan oddiy inline yozuv bor, tag bor. Bu span yordamida hosil qilinadi. Bu shunchaki inline element. Oddiygina yozuv, inline element. Hech qanday xususiyatga ega bo'lmagan. Qolganlari bo'lsa mana shu inline elementni ma'lum ma'noda kengaytirilganini deb tasavvur qilishingiz mumkin. Kod ham shulardan bittasi. Bunga o'xshash bir qancha HTML5 da qo'shilgan, masalan, blok kvota degani qo'shilgan, sitatalar uchun. Masalan, qandaydir yozib turibdi. Ko'rsak, blok element oddiy bloklardan farqi sitata qilib bu yerda joy tashlab ketadi. Ya'ni kimlardadir gapi bo'ladi-yu, sitata qilib qo'yadi, agar muallif yozib qo'yadi, o'shanda e'tibor bersangiz ozgina satr tashlab qo'yadi. Shuna narsalar. Buni ham CSS da boshqarganligimiz uchun u darajada muhim emas. Ma'lumot sifatida olishlar ham mumkin. Lekin HTML da semantika degan tushuncha bor. Semantika HTML da oxirgi darslarda ko'rib o'tamiz. Semantika bo'yicha kerak joyda ayrim holatda kod blok kodani ishlash sahifani qidiruv tizimlari orqali ishlashda tezkorligini ta'minlab beradi. Qanaqa qidiruv tizimlarini bilasizlar? Darsda qaysi qidiruv tizimini ishlatdik? Qaysi qidiruv tizimini ishlatdik? Nima orqali qidirdik fayllarni? VS Code'da, Google Chrome'da, qaysi qidiruv tizimida? Google qidiruv tizimida. Google'da o'zini qidiruv tizimida ishlardi. Shu bir qancha qidiruv tizimlari bor. Ana shu qidiruv tizimlarida ham masalan shetga qarangda hozir. Qaysi kinoni ko'ryapsizlar? Oxirgi paytlarda. Kino nomi aytinglarchi. Kino ham ko'rishmaydi ular. Kinolar, yo'nsa o'zbekcha kinolar deya. O'zbekcha kinolar deb yozing. Bu narsalar chiqyapti. Hammasi nimadan chiqyapti? YouTube'dan ondan kelgan. O'zbeklar biz, Asli Media.net va hokazo. Endi tarjima kinolar deb yozaychi. Endi nima chiqdi? Asli Media, Uzmovi.
Chetda qidiruv tizimida topib berganda katta ehtimol bilan 100 ta odamdan 95 tasi qaysirini bosadi? Birinchini bosadi. Qidiryapti turgan paytda birinchini bosadi. Mana shu qidiruv tizimlarida yuqorida chiqishi SEO optimizatsiya deyiladi. SEOchilar ishi mana shu narsani ta'minlash. Mana shu ma'lumot tepada chiqishi kerak. Mana shu SEO optimizatsiyada page speed va page optimization alohida o'rin egallaydi. Ya'ni sahifa tezkor bo'lishi, tarkibida HTML elementlari to'g'ri qo'llanganligi va kalit so'zlar. Kalit so'zlar boya o'chirib yubordik, standart strukturada head ichida meta yordamida yaratiladi. Buni keyinchalik ko'ramiz. Va ana shu paytda buni tarkibini, buni topib olgandan keyin uni tarkibidagi elementlarni HTML semantika bo'yicha qulay foydalanib izlab topadi. Ayrim ma'lumotlar bor, sahifani tarkibidagi ma'lumotlarni ham qidiruv tizimi ajratib oladi. Tasavvur qiling, hozirgi kunda 50 million, 100 millionta sayt bordir. Bu qidiruv tizimi har bittasining ichiga bittalab kirib chiqadimi? Yo'q, ular ishlayib turgan paytda qidiruv tizimiga ma'lumot yuklab beradi. Qaysidir kalit so'z bilan bo'ladigan bo'lsa, mendan izlab topdi. Bo'lmasa siz oddiy shunchaki saytga yaratib internetga qo'yib qo'ysangiz, uning ichiga kerakli ma'lumotni qo'yib qo'ysangiz ham bu saytda bilib kiradi. Bilmagan odam qidiruv tizimidan qidirsa, topolmaydi. Va mana shu ma'lumotlar joylab turgan paytda kerakli ma'lumotlar to'g'ri joylashish uchun o'sha SEOchilar ishlaydi. Ishlayib turgan paytda mana shu page optimizatsiyada taglarda HTML semantikasi alohida rol o'ynaydi. Semantika haqida HTML oxirgi darslarda taglar bo'yicha ishlayib turganimizda gaplashib o'tamiz yana. Xo'p, yozuvlar bilan ishlashga yana bir qancha taglar loyihalar bilan ishlayotganimizda hokazo holatda ko'rib foydalanishingiz mumkin. Nima ko'rishimiz kerak? Blok elementlar dedik, blok taglar dedik. Qaysilar? P dan H1 H6 gacha. Shularda yana bitta quyidagicha narsani qo'llaymiz. Bu qanaqa tag? Ochiluvchi tag. Buchi yopiluvchi tag. Ochiluvchi va yopiluvchi taglar qaysi taglarda bo'ladi? Juft taglarda bo'ladi. Yopiluvchi tag faqat shunday bo'ladi. Bunda boshqa hech narsa bo'lmaydi. Lekin ochiluvchi tagda tag nomidan tashqari yana qo'shimcha tagga oid bo'lgan parametrlar bo'ladi. Bu narsalarni biz atributlar yoki bo'lmasa tag atributlari deymiz. Atributlar. Masalan, P tagini A-ligin degan atributi bor. A-liginda turib atributni nomini yozib turib, teng qo'yib, undan keyin unga qiymat bersak bo'ladi. Qiymatlar qo'sh tirnoq ichida yoki bittali bir tirnoq, buni apostrof deymiz. Apostrof ichida yoki shunchaki yozish mumkin. Qachon shunchaki yozish mumkin? Qiymat bir so'zdan iborat bo'lsa. Agar qiymat bir so'zdan ortiq bo'lsa, qo'sh tirnoq yoki apostrof foydalanish kerak. Biz har doim qo'sh tirnoqdan foydalanamiz. Tushunarlimi? Har doim qo'sh tirnoq bu xatolarni oldini oladi. A-liginda turib chetga left desam. Ctrl E. Qaysi P edi? Bu birinchi P edi. Birorta o'zgarishni ko'rdingizmi? Yo'q. Shunga right desam. Ko'rsak, o'ng tarafga tekizlab beryapti. Center desam, o'rtaga qilib tekizlab beryapti. Xuddi shunday tartibda bir qancha atributlarni qo'llash mumkin. Bu atributlarni keyinchalik yana ko'ramiz. Hozircha blok elementlari uchun A-ligin degan atributni ko'rganib turamiz. Tushunarli? Endi HTML 5 ta mavjud bo'lmagan elementlarni o'zi mana bu brauzer, bunday qizil rangga olib, brauzer deyman, VS Code qizil rangga olib beradi. O'zi HTML 5 ta A-ligin degan atribut yo'q. Lekin ishlayapti. Bu HTML 4 dan nasl bo'lib o'tganda, shu xatosiz ishlayveradi. Qo'llash kerakmi? Zarur paytda qo'llashingiz mayli, lekin bu narsani A-ligin degan narsani CSS da boshqaradi. Qizarib qo'yaptimi? Demak, yo'q. Bu ishlamaydi degani emas, ishlayverar ekan. Bu HTML 4 da bor, 5 ta tavsiya etilmaydi degani. Xuddi shunday tavsiya etilmaydigan font tagi bor. HTML 4 da bor, 5 ta qo'llanilmaydigan. Bu inline yozuv hosil qilish uchun qo'llaniladi. Salom degan font yordamida hosil qildik. Ajratib turish uchun bu yerga nima BR qo'yib qo'yay. Salom degan yozuv.
Fontdagi yordamida yozuvda rangi, yozuv turi va o'lchamini o'zgartirishimiz mumkin. Face degan atributi bor fontda. Face atributiga monotype cursive deb yozsam. Kontrollarni bossak mana yozuvni turi, yoki shrift turi o'zgardi. Kompyuteringizda bir qancha shriftlar bor. Wordga kirib turib Word ishlagan bo'lsalaring kerak. Mana shu yerda ko'rgan shriftlaringizni hammasi kompyuteringizda bo'ladi. Bo'lmasa kompyuterda mavjud shriftlarni pustga font deb yozsiz. Mana chiqarib bermayapti. Font ruscha yozishim kerak shekilli. Shrifti papka ham turibdi. Alohida chiqarib beradi. Sizda mavjud bo'lgan shriftlarni mana yerdan ham ko'rib olishingiz mumkin. Betga kirmang. Nimaga chayib qo'yishingiz mumkin. Tushunmasdan turib kirmang. Shriftlar nomini olmoqchi bo'lsangiz, Wordgami yoki Blacknote bor. Blacknote deb yozsangiz chiqadi. Istalgan birorta matn muharririga kirib turib, Notepad++ olib ketdim. Blacknote ochib turib, shu yerda Ctrl F midi. O'xshayapti. Bu yerda font qismiga o'tib, mana bu yerdan ham ko'rib olishingiz mumkin. Qanaqa shriftlar bor. O'z hozircha bitta shrift foydalanasiz. Ko'proq biz Wordda nima ishlatamiz? Times New command ishlatamiz. Mana nechta so'z olib ketdi qiymat. 3 ta. Buni qo'shtirnoqqa olmasangiz, bitta times o'zini oladi xolos. Va bu xato bo'ladi. Bu yerda ko'radigan bo'lsak, times new roman sifatida shakllantirib beryapti. Shu bilan birgalikda face atributi bilan birgalikda color degan atributni ham qo'llashimiz mumkin. Oraga nima qo'yilar ekan? Probela. Color deb turganda teng deb turib, red desam saqlar. Do'stlar yozuv rangini qizil qilib berdi. Inglizcha ranglarning nomini yozaverasiz. Agentda bormidi ekan? Bor ekan, ha? Purple. Blue. Yellow. Hozircha ranglar nomidan foydalanishingiz mumkin. Va shu bilan birgalikda yana size degan atributi bor. Eng kichik qiymat 1. Eng katta qiymat 7 hisoblanadi. 8 qo'ysangiz nima bo'ladi? 7 ishlaydi. 8000 qo'ysangiz ham maksimal necha edi? 7 edi. To'g'ri. Yana birdan 7 gacha. Bu hozirchaga kerak. Boshida 3-4 ta darsimiz uchun keyinchalik ishlatmaysiz font. Xo'pmi? Topshiriq beraman, font ishlatasizlar-da. Uyga beraman. Shuning uchun ko'rsatib beryapman. Hozircha HTML bor imkoniyatidan foydalanib turamiz. Shunday tartibda yozuvlarni foydalanishimiz mumkin. Yana qaysi teglar? Bo'ldi shekilli. Matnlar bilan ishlash uchun shu teglardan foydalanamiz. Kimda qanaqa savol bor? Savollar bormi? Savollar qachon paydo bo'ladi? Uyga borib bajarib ko'rsalar paydo bo'ladi. Bajarmaganligingiz birinchi darsda bo'lmasligi mumkin. Nimaga? Oson tushunchalar, lekin shunda ham kompyuter ishlatmagan odamda savol paydo bo'ladi.
papka yaratib olishda qiynaladi. Papkani sudrab turib VS-Code'ga tashlashda. VS-Code'ni ochib olishni klaviaturada nima ekan? Alt tab ekan, a? Alt tab bilan bunday tabletga o'tib olish mumkin ekan. Ho'kizo 4-5 darsgacha papkani VS-Code'ni ocha olmay qiynaladi kimlardir. Lekin bittada shug'ullaningki, tushunmagan narsangizni keyingi darsda so'rang. Xo'pmi? Darsimiz qachon? Ertaga. Darslar ketma-ket qo'yilyapti. Sababi haftasiga 4 kun o'zi aniq. 2-3 dars ketma-ket bo'ladi. Xohlasak ham, xohlamasak ham. Bundan keyin juma, shanba, yakshanba sizlarga nimaga imkoniyat bo'ladi? Uy vazifani tayyorlashga imkoniyat bo'ladi. Hozir u yengil bo'lyapti. Keyinchalik topshiriqlar katta-katta bo'lganda 3 kun normal holat. Bemalol bajarib kelishlaringa, mustaqil ishlashlaringa sharoit yaratadi. Endi sizlarga uyga vazifa topshiriq. Indeks HTML yaratasizlar, o'zlaring haqlaringda tarjimai hol yozib kelasizlar. Tushunarli? Tarjimai holning ichida qalin yozuv ham ishlatinglar, og'ma yozuv ham ishlatinglar. Hamma narsani qo'llaylar. Bu ana fontni ham ishlatib, ranglarni ham, turli ranglarni ham qo'llab kelinglar. Tushunarli? Tarjimai hol. Faylning nomi nima bo'ladi? Index.html bo'ladi. Yaxshi.